Hech qanaqa boshlang'ich to'lovsiz, akalar. Nasiyaga ham emas. Shunday 1 million sanab, ana shu ko'rib turgan narsalarni olishinglar mumkin, akalar. Bu yerda nimalar bo'ladi, qaranglar. Bu yerda shurpavertni ichida anaqa komplektlari bilan, akalar. 54 xil komplektlari bor. Anaqa mayda насадка lardan tortib, ombir, отвёртка, hamma narsasidan bor, akalar. Sovg'a povg'aga qilaman desanglar ham umuman uyaltirib qo'ymaydi. И shurpavertni ham 5 щёточный temir patron, suvga ham bemalol ishlaydi. Batareyka, indikator, hamma narsasi bor, akalar. Xo'p, keyin bu yerda perforatorimiz. Perforatorimiz ham, akalar, maqtashga hojat yo'q. Ishlatib ko'rib bahosini beraverasizlar. Umuman безрасходный, oldingilardan ancha yaxshilangan variant, akalar. Xudo xohlasa, uyaltirib qo'ymaydi. 3 oy garantiyasi bor. И bu yerda bolgarka qo'shib beraman, bolgarka qo'shib beraman, плюс bonusiga mana bunaqa пила, насадка, o'tin po'tin, ha, mayda chuyda ishlarni ham qilaverasizlar, akalar. Uyda umuman ishinglar qolmaydi mana shu narsani olsanglar. 1 millionga вообще arziydi. Nima deb o'ylaysizlar, akalar? Pastdagi nomer aloqaga chiqaverasizlar, akalar. Доставка miz Toshkent bo'ylab bepul. Viloyatlarga kelishaveramiz, akalar.